Alaykum, akalar. PlayStation 3 Super Slim tayyorladik bugun. Xotirasi 500 talik. Xo'p. To'rtta joystiki bor, идеальный hammasi. Ozgina ishlagan xolos, tiniq holatda. Xo'p, hamma kabellari bor. Super Slim disklarigacha o'qiydi. Tayyor прошивка qilingan, laminatlar tortilgan. Xo'p, eng asosiysi plombasi bor, ochilmagan. Xo'p, ichiga 40 ta o'yin yozilgan, 35 ta o'yin yozilgan. 500 gigabaytli, 51 kun ishlagan xolos. O'yinlar rasmda ko'rib turibsizlar, состояния si ideal, tiniq holatda, faqat коробка si yo'q xolos. Почти yangidek, hozirgi paytda bunaqa Sonylar topish qiyin. Hamma yo'g'i tiniq. Garantiyalari bilan, akalar. Buni oxiri 2,5 million qilib beraman. Tayyor o'yinlari, прошивка lari bilan qizimaydi, qatimaydi, ishlashlari zo'r.